Qabr qazyapsizmi? Qabr qazyapman, ko'rmayapsanmi? Bugun man umrimda birinchi marta namoz o'qishim. Juda xursandman. Alloh bardavom qilsin. Bu namoz mani so'nggi namozim. Tushunmadim. Nimaga unaqa deyapsiz? Bugun mani janoza namozim. Nima? Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Sen ham ko'rdingmi? Yo'q. Menga ko'ringan narsa senga ko'rinmadimi? Yo'q. Astag'firulloh, astag'firulloh. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bilmadim. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Menga arvoh ko'rindi. Yo'q, e? Qo'rqib ketdim, do'stim. Qayerda ko'rindi? Hozir shu yerda gaplashdim-ku, do'stim. Qayerda? Yo'q, hech narsa yo'q bu yerda. Mana shu yerda gaplashdim. Hech, man ko'rmadim. G'oyib bo'ldi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Bu mani janoza namozim dedi. Marhumni ruhi o'z qabriga kelibdi-de. Nahotki ko'rmagan bo'lsang? Ya Alloh, gunohlarimizni o'zing kechir.